Assalomu alaykum. Hali 5-6 yoshligimizda ko'chamizga yangi qo'shnilar ko'chib kelishdi. Keyin bilsak, erlari prokuraturada ishlar ekanlar, katta lavozimda. Juda ham ajoyib insonlar, er-xotin. 2 ta o'g'il, 2 ta qizlari bor. Biror marta mahallaga prokuraturani kiyimida kirmasdilar. Haligi ko'chamizda endi novvoylar bor, oddiy novvoylar ham haligi mendan qo'rqib ishini yig'ishtirib qo'ymasin desa derkanlar. Ayollari ham juda ajoyib ayol edilar. Mahalladagi ayollarni ko'proq yig'ib, darvozaxonalari kattagina edi, o'sha edi, salqin. Qo'shni yig'ilishib, kichkina qizlarni o'ynatib, kimdir do'ppi tikkan, jiyak tikkan. Shu paytlar esimizda qolganda, nihoyatda bir inoqlik mahallada asosiy uyushtiradigan mana shu ayol edilar, prokuror xotinlari. Keyin ham yaxshi o'sha inoqlik boshqa saqlanib qoldi-yu, lekin u paytdagi es bilamiz. Eslasak nihoyatda bir-biriga qo'shni mehr-oqibatlik, bir-birlariga ovqat chiqarishgan, xabar olingan. Juda ajoyib damlar ekan. Yosh bo'lsak ham, hozir ham bir intikib eslaydigan davrlar bo'lgan. Ozgina o'tirib ko'chib ketishdi. Endi nima bo'lgan, bizni narsamiz yo'q, boshqa hovli olishdimi? U paytda o'sha ijarada o'tirishardi bu joyda. Endi ilgarigi paytdagi mahallani inoqligi, qaniydi hozirgi insonlarga ham shu inoqlikni, ana shu bir-birlarini qo'llab-quvvatlash, shularni tilagan bo'lar edik-da. Bir-birimizga mehr-oqibat ko'rsatsak, endi kutmasak ham, lekin shu mehr-oqibat o'zimizga qaytadi. Shunaqa.